Muvaffaqiyat bu 1% iste'dod, 99% mehnat deganidir. Thomas Edison. Assalomu alaykum. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Bizlar ishlatadigan xolodilniklar o'zi qachon ixtiro qilingan? Birinchi xolodilniklar o'zi qanaqa bo'lgan? Bugun sizlar bilan shu haqida gaplashamiz. Birinchi xolodilnik 1805-yilda amerikalik ixtirochi Oliver Evans tomonidan bug' siqish prinsipi asosida ishlaydigan xolodilnik dizaynini ishlab chiqqan. Ammo amaliy foydalanishgacha ishni olib bormagan. Undan keyin 1834-yilda uning qo'llanmasiga asoslanib Jakob Perkins dunyodagi birinchi xolodilnikni ixtiro qiladi va unga patent oladi. Uning xolodilnigi uchun efir nomli kimyoviy modda ishlatilgan va sovutish siklini amalga oshirish uchun kompressordan foydalanilgan. Aytgancha, dunyodagi birinchi xolodilnikning ko'rinishi taxminan mana bunday bo'lgan. Ma'lumotlarimiz qiziqarli bo'lgan bo'lsa, do'stlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.